Yana bitta yangilik. Men sizlarga aytuvdim. Mana shu saylov oldi uchrashuvlarda har bir viloyatda aytuvdim. Mana shu yoshlar yetakchilar eng kamida 30-40% rezervga olamiz. Mana bir yil ishlab sinov o'tkazyapmiz. Shuning uchun bundan buyon yoshlar kadrlar zaxirasi bo'ladi. Alohida har bir yosh platformaga chiqarib qo'yamiz, prezident tasdiqlaydi. Palonchi, palonchi, palonchi narsaga rezerv bo'ladi. Palonchi hokim o'ringa, hokimni o'rniga vazir o'rinbosari, korxona o'rinbosari, rayon hokimini birinchi o'rinbosari, rayon hokimini o'rinbosari. Shunda yosh rahbar kadrlarini zaxirasi shakllantirilib, ularning 30% yoshlar yetakchilari hisobida to'ldiramiz. Men bitta narsani aytmoqchiman. Men yoshlar yetakchilari timsolida kelajak hokimlarni ko'ryapman. Rayon, shahar, viloyat vazirlarni ko'rmoqchiman. Yirik bank va kompaniyalar, davlat va nodavlat tashkilotlari, siyosiy partiyalar liderlarini ko'ryapman.